Assalomu alaykum aziz do'stlar, Ixlos Guide kanalimiz obunachilari. Xudo xolasa yana biz Sharqiy Qirg'iziston darvozamizni Farg'ona viloyati Qo'qon shahriga olib kelib o'rnatib berdik. Shu darvozamiz necha pulga bitdi, materiallar qanaqa bo'ldi, sizlarga ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Ma'lumot berishdan oldin bir narsani eslatib o'tamiz. Bizi kanalimizda yangi bo'lib turgan aka-ukalar, kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yasizlar. Qanaqangi fikrlaring bo'lsa, kommentariyada qoldirasizlar. Endi darvozamizni razmerlariga keladigan bo'lsak, darvozamizni eni 3 metr bo'lgan, bor bo'yi 3.10 bo'ldi. Darvozamiz o'sha 1.3lik sharmarkalisdan bo'lgan. Darvozamizda aylanasi 10lik shvillerdan bo'lgan, korobkasi, tepa-pasi, ikkala yonlari shvillerdan bo'lgan. Darvozamizda zamoklari zubr zamok qo'yib berganmiz. Profillarimiz 6x4 1.5lik stenkada bo'lgan profillar. Xudo xolasa kraskalar GK2 kraskadan sepib berganmiz. Granta kisla sepilgan darvozamizga. Darvozamizda 1 kvadrat metri shu holati 750 ming so'mlik holat. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bu darvozamiz 7 million 300 ming so'mga olib kelib o'rnatib berdik. Eni 3 metr, bo'yi 3.10 razmerga bo'ldi darvozamiz. Bizda darvozalar boshlanish narxlari 400 ming so'mdan boshlab 1 million 800 ming 2 milliongacha bor. Hammani imkoniyatdan kelib chiqib tayyorlab beraveramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Darvozamiz yaqindan bir qator ko'rsatib qo'ying. Darvozamizni yaqindan ko'rinish holatlari shunaqa bo'ladi. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Orqa holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana hurmatli obunachilar, darvozamizni orqa ko'rinishi, mana zamoklari ham 5talik kalitli zamok bo'ladi. Xudo xolasa yaxshi xizmat qiladigan. Mana chiqadigan alohida 3talik, pastda yana 1taligi bor. Xudo xolasa zamoklarimiz yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik obunachilar so'rashyapti, orqa holati qanaqa bo'ladi? Mana orqasi 2 qavatli darvozalarga o'xshab turadi, orqasi tekis bo'ladi mana. Keyin mana svarkaning o'rnilari yaqindan olib ko'rsatib qo'ying. Bunda mana svarkaning o'rnilari bo'lmaydi. Buni svarka qilingan joyini yaxshilab ishlov berib, bu narsalar yo'qotiladi, xudo xolasa. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Toshkent va vodiy bo'ylab shu narx ichida o'rnatib berishi bor, voha tomonlarga kelishamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.